Maqsud bog'i bo'lsin gruppasi uchun. Xoli chiqaramiz, xoli. Sholami? Xoli. Senchi? Lenzira, lazer, alanga. Ha, ustalar keldi mana bu yil ham mana. Tashkent. Qirg'izda ishni boshladi mana. Maxsus bog'i bo'lsin gruppa uchun. Ha. Ha. Bu kecharga nechta salar kiydi endi bu? Salar kelmaydi, gaz aka bu. Ha, gazmi? Gazga moslaymiz endi zamonaviylashtirib. Bu mosham chiqaraveradimi? Yo'q, Makka ham chiqaradi aka. Ha, Makkani bo'ldi. sotasini donini chiqarib beradi. Tayasini bovlab, ko'tiga preparat ham o'rnatamiz xudo xohlasa. Bo'ldi, unday bo'lsa mana shaqqilatar ekanda beylar bo'lmasa sezonda shu yerda deganda endi. Rulini ham tushadigan qilish kerak, bo'lmaydi ekan. O'zi baloni qimirlayapti.